Surxondaryoning mashhur tumanlaridan biri Denov. Savdo sotiq bilan birgalikda dehqonchilik va chorvachilik juda yaxshi rivojlangan. Eng muhimi xalqi samimiy, mehmondo'st va bir so'zli yigitlar. Surxondaryo barakali hisori qo'ylari. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik tilaymiz va yana biz sizlar bilan nasldor hisori qo'ylarini ko'rsatishda davom etamiz. Kanalga obuna bo'lib, like, poddershkada bardavom bo'laverasizlar. Niyatni qilgan ko'p obunachilarimiz ko'payapti. Shularga niyatlari xolis, yaxshi bo'laversin va niyatlariga tezroq erishaversin. Buning uchun esa oylikka ishlasak, bir kun borib, qolgan kun bormasak, bizga to'liq oylik bermaydi. Shundayki, videolarimizda har kuni ko'rib, poddershkada bo'laverasizlar, layklarni gumbulatib bosaverasizlar. Bugun siz bosgan layklar tufayli boshqalar qo'y oladigan bo'lsa, ertaga siz u boshqa kishilar bosgan layklar esa siz o'shalardan qo'y olasiz. Chunki bitta bosilgan laykka o'sha 4-5 ta tarqaladi. Do'stlar, layk bosish bu bir-birimizga bo'lgan o'sha nima deydi, ehsonimiz. Mana shunday, mana bu yaxshi ekan, menga yoqdi, ma'qul, ko'ringlar, olinglar deb o'zimizni o'sha nima deydi, chorvamizni tarqatish. Demak, ushbu qo'ylarimizni yana har doimgidek Zokirbekni qo'rasidan chiqaramiz. Va alaykum assalom. Rahmat, sog' bo'ling. Muxlislarimiz nomidan Zokirjon, ikki partiya qo'y ko'rsataman dedingiz-a? Ha, xudo xolosa ikki partiya ko'rsatamiz aka. Ikkinchi partiyamizga nimalar bor? Ona bolalari bor. Ichida 3ta bog'oz qoldi, uni ichida. Ha, 3ta bog'oz qo'zilik qo'ylarimiz bor-a? Ha, qo'zilik qo'ylar aka. Aha, qo'zilik qo'ylarimiz ikkinchi partiyamizga. Buni soni nechta? Buni soni 30 dona aka. 30 dona. He, naroq qayda bor ko'rsataylik. Bular da ma'lumotini bering bizga. Bog'oz, yoshi, holatini bir qator. Bog'oz aka, hammasi shunday qarasangiz. 3 oylik, a? Dekabr oyiga. Nari beri. Bular o'zi yelinga o'tirib qolgan qo'ylar aka. Yaxshi. Hammasi aka. Xo'p. Mana savloqlar. Yoshlari 8 ta qisqog'i bor aka. Ikkisi bor. Qolgan aka chorig'i ko'rsatib desangiz, 3ta ko'rsatay, kastallar qisqoq aka hali shular. Lekin katta mana aka, ko'rsatib desangiz. Mayli. Mayli. Hammasi o'sha shart emas. Mana dusoq ko'rdim, katta qo'y. Mana chorlarni ko'rdim. Mana bog'oz qo'yni urintirgim kelmaydi-da. Bog'oz qo'yni urintirgim kelmaydi. Mana aka. Mana shunday, mana. Yaxshi, zo'r. Tishlari yaxshi. Zokirjon, bo'lmasa hali qo'ylarimiz yana bor. Bularni bizga kelishtirib, bitta chiroyli narx ayting. Olgan odam, meni 20 ta dedingizmi? 30 ta. Ha, 30 ta. 30 ta. 30 ta olaman degan ko'p mendan. Keling shu 30 taga 30 ta olaman niyat qilganlar shu 30 tani olsin. Faqat narxini kelishtiring. O'zi bilan birga kelin. Indamang, qo'yga tegmang. Zokirjon, qo'yga tegmang. Urun turmaylik, yana haydab ko'rsatamiz. Ayting, necha puldan? Zo'r narx qo'ying lekin. Aka, narxini kelishtirib aytamiz, mana qo'yganimizni qo'yganda sotyapti. Xudoga shukr aka. Yana otangga rahmat deydigan narx. 2 milliondan bersin aka. Dastavkasichi. Mana dastavkasini qilib beramiz. 180 bo'yladi. 3.5 million qo'yga sal hazillashmayapsizmi? Yo'q aka, 3.5 milliondan aytdik, mana elin sab turibdi aka, 4 million ham deyakamiz yo'q aka. Biz sotamiz deb baho qo'yyapmiz aka bunga. Bu bozorga chiqsangiz ham shunaqa ketadi-yu. Esa oladi-da mana. Gap so'z yo'q. Hurmatimizni qilib, narxni ham chiroyli qilib qo'yib berdingiz. Qo'yizam zo'r, narxi ham zo'r. Haqiqatdan o'sha men aytganday otangga rahmat degan narxni aytib yubordingiz. Zokirjon, yana olaman degan odamga 100 ming o'tib beraman. Ana. 3 million 400 mingdan qilib beraman aka. Yana dastavkasini qilib beraman. Gap so'z yo'q. 2-3 oydan keyin tuqsa qo'zilaridan 3.5 million bo'lsa 4 million sotadi aka qo'zisini. Qo'zisidan tez orada pul chiqib ketadi. Mana do'stlar, sizlarga arzon joydan qo'yimiz, 4 tish qo'yimiz mana. Katta odamni oldiga qo'ydi turishi mana. Katta odamni oldiga qo'ydi turishi. Mana qo'ydi qarang. Har doim birisi nechik, birisi 10 kilo deysizmi? Biri 8 kilomi shundayda. Endi odamni oldiga qo'yib turishi biz bilinadi-da. Do'stlar, haqiqatan narx yorildi do'stlar. Mana endi qaraysizlar, zo'r narx qo'yildi. Qo'yimizga mos narxlar qo'yildi. 30 bosh-a?
30 boş aka. 30 boş hammasi. 3 million bilsa dastavka qilib beramiz. Ana 3 million 400 mingdan bo'lsa sizlarga dastavka qilib berilyapti. Birodarlar, kommentariyada bitta-bitta fikr qoldiraylik. Plus yurakcha. Biroz bir rozgina vaqtingiz ketadi do'stlar. Bizni kamtarona mehnatimizni mana shuni katta narsa bilan, biz uchun katta bo'lgan narsa bilan do'stlar mukofotlagan bo'lasiz. Hammaga nasib qilsin. Biz shuni tilakdoshimiz. Uni yurishlarini qarangda hammaga o'zini bir kayfi borda. Kimdir yeyishidan, kimdir aytadi Asror aka asfaltga haydab ketaveraman deydi. Shtir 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 ovozni eshitingda. Ularni qarang aka sifatiga. Ovozni eshiting, ovozni shtir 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 shtir. Buni gashtini bilgan biladi. Qo'jon, ko'zlaringizga ishqim ketdi. Ko'zini qarang aka, sifatini. Ko'ziga gap so'z yo'q. Zo'r, hozir ko'rsatamiz. Ko'zi qo'chqorlaringizga e'tibor beringlar, do'stlar. Qirg'ligi. Keyin men aytganman. Faqat ko'zini mana bu tushish emas. Mana bu mana sigirdikiga o'xshab qarashga e'tibor bering. Suyaklarni yog'onligiga e'tibor bering. Mana sifat. Mana sifatda. Qalinligini qarang ko'z chog'imizda. Oyoq boshini qarang. Kelasi ham qo'chqor ekan. Qo'chqor ekan. Qanotlarini qarang. Haqiqatan sifatda mana bunaqa narsalarni aytiladi. Elka mana ikkalasi bir xil kengligi do'stlar. Mana buni sifat deydilar. Mana. Mana zo'r qo'chqorlarimizni oling. Mana. Mana shunaqa ko'zlar tug'ib beradi sizga. Xo'sh. Qani? Bering. Lokirjon, bu ko'zlarimizda xo'p, nechta soni? Aka, bu 7 bosh qo'y aka. 7 bosh? Ha, sog'lig'imiz. Aha, sog'lig'i 7 bosh. Nechtasi bolalik? 4ta ona bolalikda. 4ta ona bolalik. 4ta ona bolalik. E, mana bu ekiz o'tgan marta ham bordi-ku, nima bo'ldi bu? Bu aka faqat lavs kerak aka. Ha, bo'ldi, tushundim. Lavs kerak. Ha. Lavsi borlarga sotiladi demoqchisiz? Shunday, shunday aka. Bo'ldi, tushungan tushundi. Demak, qarang. 4tasi ona bola. Nechta sog'liq dedik? 7ta, 3tasi bog'oz. 3ta mana bog'ozlari mana aka. 3ta, mana shu chekkadagi bog'oz, yana qaysi bog'oz? Mana bog'oz. Mana bu ham bog'oz. Xullas katta-katta qo'ylarni bitta qilib chiqardingiz. Shunday aka mana. Ko'zini qarang, ko'zini. Oldiga sog'liq oldaligini yarashardi. Xuddi nasib shunday tul tushardi aka bilan. Nasib, nasib. Mana meva, mana meva. Mana bu mevani endi kim sizga arzonga berib qo'yadi? Egizdan bor ichida yana bitta. Shu bilan 4ta ona bo'ladi aka. Mana. Egizni qarang. Ko'rdim. Egizni ham yana bir ko'rsatib o'tib ketaylik, ha. Ikkala bitta qo'chqor urg'ochi edimi? Ha, bitta qo'chqor. Bitta qo'chqor, bitta urg'ochi edi. Sog'liqlariga baho bering aka. Ushlang, ushlang sog'lig'imizni. Qalinligini qarang. Bu bog'oz, ha? Bog'oz. Bog'oz. Qani? Mana. Mana. Sog'lig'imiz ham mayda, ichida sog'lommas. Qaraysizlar, voh. Ana go'da. Mana aka. Ana. 4 tish. Zo'r. Tishi ham zo'r, bo'yi ham zo'r, sifati ham zo'r. Mana bu qo'y, mana bunaqa ko'z tushib, nima deydi, tug'adigan qo'ylarimizda. Mana bu chekkadagi ham. Do'kirjon, hech chekkadagini buyoqqa chiqaring. Buni narxini gaplashaylik endi. Nech pulga qilib berasiz? Aka, ayting. Bir joyga mi? Ha. Kelishtirgan holatda aka. Ayting. O'tgan marta sig'irganimiz qotdi aka. Akamizga berdik toshini. Oldim qo'ygan ekan. Aka, qoldim deb. Bu katta qo'ylarni chiqargan kuni sotuvdik aka. Aha. 400 dollardan berdik aka. O'shalardi. Ha, o'shalar bir kishiga berdik aka. Bularni qanchadan beramiz? Bilardim aka, 400 dollar bo'lsa beramiz aka. Bu ham qo'chqor ekan, ha? Ha, majbur. Bularni o'zi hammasi qo'chqor ekan, ekizni bitta urg'ochisini hisoblamasa. Ha, mana qo'zi, qo'yga ham qarang, mana. Zo'r, Zokirjon, bularni nech puldan beramiz? Aka, bular joyi 400 dollar bo'lsa beramiz aka. 400 danmi? Ha, 400 dollardan. O'tgan o'sha narxni qo'yamiz, ha? O'sha narxda aka, oshiq. Yana kami bor, kelishilgan dastavka bor. Shunday, o'quvdan lekin ziyod qo'yib. Lekin 400 dollar bo'lsa beramiz aka mana. Bularni bolalariga chiqim ketdi lekin. Haqiqatan, haqiqatan zo'r ekan. Qo'chqormisan, qo'chqor bo'ladiganlardan ekan. Do'stlar, faqat bular emas, bog'oz qo'ylarimiz ham mana shunday tul chiqib beradi. Kanalga obuna bo'lib bizni kuzatishda davom etsangiz, biz sizlarga mana shunaqalardan ko'rsatib beraveramiz. Qarang aka. Zokirjon, bularni qadirgan joyi nechchi bo'ladi?
Kadılgın cay aka, bir cegi olsa. Aha. Şimdi aka, turiz olurdan biram. İgizli turiz olur yüzünü bilmeyiniz aka. Ha, o bileme. İgiz. O neçige laks bürgende o? 6 milyon sümge aka. Ha, laks bürgende. Ha, bu oldu. Çünerli. Hop, bazar, boğazlarını özünü adenini kılıp, yok boğazlarını mı? Bolaliklerini özünü adenini satamız mı? Körtte mi? Ha. Adenini kançıdan? Şu kadılgın cay. Kadılgın cay, turiz olurdanımıza biram. Boğazı, nüması, haması bir cay da? Bir cay. Boğazıyam karan aka. Boğazım zor da. Boyu, boyu karan aka, boyu soru aka, şimdi boyu ölçe satmıyorum. Çopa olan vakti olmaydı aka. Yok, vakti gelmez. Boyu ölçeye gelmez. Kırsızı yine karan ona asır. Kelip boyunu ölçeyip, op gitti olursun. Yani borganın ekeyi bazı çökerdi de o. Şimdi yani, evet. Borganın taraziye tortmaydı ki, biz kımaydı ki, ölçemaydı ki, o koydu. Ne dedi, düşünge adamın hakkımaydı. Kim olsa aka bittege, pulu yüzü bile birge ketadı, kuda halası. Şimdi, oldu. Bitte çıkarıp, yürüyularını kursatamız. Kamer, kadar genç oyunu bir eşitleyelim Zokır, ucuzdan. Ahura, kelişemiz aka. Ya koyularını, koyularını udar nark koyduyuz da, bana boğaz koyularıyız da. Bunlar gibi bitte nark koyun, bitte zor nark koyun. Aka, bana şunca böyle oldun. Yok, aka karan, kilvan kıldı keliştik. Aha. Kilvan kıldı keliştik aka, keliştirip birdik aka. Aha. Xudo xolosa muxlislar telefon qilsa kelishamiz aka bu. O'zlari bilan. Ha aka, qo'ydi. Mayli. Ma birov aytadi, ikkita olaman deydi, birov bitta olaman. Ha, beraveramiz a? Beraveramiz aka uni. Bo'ldi. Dastavka qilib bermoqchi, qilib beramiz aka. Bo'ldi. Quyoshga chiqaring qo'ylarimizni. Quyoshga bu qaydab keling. Mana. Kelishilgan holda do'stlar, mana bog'oz va bolali qo'ylarimiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Zokir bek har doimgidek kelishtirib beradi do'stlar. Hammaga mana shunaqa qo'ylar nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.